Do'stlar, sizlar bilan men Hekruz do'stlar. Bugungi videomizda anchadan video chiqarmayotgandim, short chiqarayotgandim. O'z kirib bilan olmoqchi edik bu videoni. Короче, ololmadik. Mayli, o'zim olib qo'yaman. Bugungi videomda men bu uyni sizlarga obzor qilib ko'rsataman. Bu uy aslida hech qanaqa nima mod, lekin ichkarida sekret xonalari bor. Uni 2 haftadan beri o'zim qurdim. Ba'zilari ichida bo'lishi mumkin. Men anchasini o'zim qurdimda. Qani hozir ichkariga kirib ko'rsataman, obzor qilaman. Agar mana shu videoda 10 tadan oshiq obunachi kelsa, men mana shu uyni boy bitta obunachimga bittasiga berib yuboraman. Давай unda 10 ta obunachi keladi, сразу bitta любой obunachimga mana shuni berib yuboraman. Shunday. Ichiga ancha narsa qo'shilgan. Top kirish mana bu yerda kiramiz. Bu nima qilib ketibdi? Uyimga ko'p shunaqa narsalarni ishlatdim. Xo'p, uyni bu yerdan boshlaymizmi? Конечно, mana shu yerdan boshlaymiz. Xo'p, eshiklar ochiq turadi. Birinchi kirib boq, mana bu rasm bizni kutib oladi. Bu hozir voy, tushib. U hozir bir nima desam ekan, xunukroq bo'lib turibdi-da. Shuning uchun buni sal yoritamiz. Ya 3 ta bir xil rasm. O, ana mana shu bo'lar ekan. Mana buni yo'q tashlaymizda. Yo'q mana. Yo'q. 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 Asamizmi? Yo'q. Ya mana shu bo'ladi. Mana shu bir nima desam ekan? Qorong'u bo'lib turibdi. Taq buni bosamiz. Mana bu yerda blok almashadi. Go'zal bo'lib turadi. Mana bu yerda yo'l yoritadi. Mana buni o'zim qildim. Kalaga kelib qoldi. Buni ham o'zim qildim. Bu yo'q edi. Bu yerda mana bu yerda shu nimanaqa narsalar turardi. Unisini almashdim. Shakl ichida hech balo yo'q. Hali bu yerga narsa qo'yishga ulgurmadim. Agar bitta xato bor, agar o'sha xato qilsanglar, bo'ldi, sizlar mana bu yerda qolib ketasizlar va jonli bo'lsanglar o'lasizlar. Bu adashmasam, ana bu bu uyni yasagan inson. Mana bu yerga meni ham qo'yib qo'yish kerak. Mana bunday bu yerga mushuk qo'yib. Yu deb turgan. Bu yerga uyimni yo'qotib qo'yganimga kerak bo'ladi. Hop, kirgan zahotinglar hamma eshiklar nima ochiq, просто так. O'smirga ko'k yoqadi, shuning uchun ko'k qo'yib qo'ydim. Menga qora yoqadi, bittasini qora qilib qo'yishim kerak. Bu yerda nima desam ekan, buni tushunmadim o'zim. Ruchkasi. Bu yerda ana bu nima balkon. Ana bor. Tunda bitta jichalatadi-yu. Nima edi nomi? Fotografiya твоя. Yana nimadir, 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 dir, dir deydi. Mana shu yerga o'z kirib qo'yish kerak edi, jichil qiyofasiga kirib. Men bu yerdan chiqishim kerak. Ana, yangi trend olamiz. Bu yerda ikkinchi eshik. Hop, bu yerda bitta zo'r sekret xonasi bor. Tushib o'tiramiz mana. Qodirali. Hop, bu yerda mana shu oq suvni qanday qiladi? Kommentariyaga yozib qo'yinglar. Hop, bu yerda bu random blok chiqaradi. Hop, hop, hop. Hop. Bu endi mana shunday turgan chiroyliroq. Bu yerga o'zi qo'ygan. Nomi nima? Marlin in a bucket. Bu yerdan ana bu kiyim solib qo'yish kerak. Bu kiydirib qo'yadigan avtomatik. Ishlayaptimi? U ana ishlayapti. Молодец. Ishlayapti. Endi yeridan chiqamiz. Go'shtni qo'yib qo'yamiz. Alla bu yoqqa. Mana shu yerda qaranglar, hech nima yo'q, to'g'rimi? O'zim ko'rdim, kalaga kelib qoldi. Mana shunday YouTube'dan ko'rdim. Hop. Sayt mana bu eshik ochiladi. Shaklli ichiga men urib narsalar solib qo'ydim. Hop, bosinglar, sinadida boshqa nimasi bo'ladi. Yo'q, bo'lmasa. Mana bu yerga solinadi keyin. Ya. Ye, ishlamayapti. Voy, shuncha qilganimni. Mayli, короче. Keyin buni qanday yopamiz? Voy, voy, endi yopolmayman deb aytaman. Chaq yopamiz. Hop, hop. Keyin hech kim bilmaganda chiqib ketamiz. Nima bo'ldi? Keyin bu yerda muzika. Ye, mana shu nima? Mana shuni yondiradimi, nima deb qoladi? Mana shu yerga akvarium qo'yish kerak, mana shunday. Chiroyli bo'ladi. 10 ta obunachi bo'lsa, bitta любой obunachimga berib yuboraman. Sharlar, u ham moddan. Endi ko'cha tomonga o'tsak. Buni ham zo'r o'zib qildim. Shpaq qilsanglar yopiladi. Bugatti Chiron. Chiron, Chiron debman. Bugatti lekin shuni bilaman. BMWlar bormi? BMWlar obuna bo'lamiz. Bersalar mayli bosamiz. Adashmasam. Ana, Bugatti. Xolislar haydaymiz. O'zi ham bunday yopishdi. Yo'q, haydaymiz. Yana haydaymiz. Mana shu. Mana. Buni garajga qo'yish kerak. Hop, tushamiz. Voy. Voy, urib qo'ydim deb o'tirmayman. Bu yerga kirib ketsanglar bo'ladi. Keyin chiqsanglar ham bo'ladi. Ke qisib qoladi. Do'stlar, texnologiya. Bosamiz, chiqib ketamiz. Chiqib ketdik. Endi ko'chada. Adashmasam fontan bor. Uyda orqasida fontan bor. Ha, mana. Uyda orqasida fontan. Shu yerga bitta kalla tashib chiqamiz. Kalla tashmadik. Lekin baliq bor ekan. Baliq, baliq olinglar. O'ldiramiz. Mayli, tirik qolaversin. Uyimga chiroyli deyapti. Kim eshikni ochib qo'ydi? Bunga ana bu ting tung qiladigan qo'yib qo'yishimiz kerak. Yana nimani obzor qilamiz? Yashirinmachoqqa hali ko'p redstone narsalar qo'shganman ular. Hop, bashar tushdim. Parkur men. Hop, mana bu yerda yopilgan ekan. O'skrga aytishim kerak men. Anchadan beri bitta video. Secret stay online. Adashmasam qo'yiladi. Qo'yamiz. Qadar qo'ysam mana shuni ochilardi. Yo'q, mana bu yergamidi? Ochilardi-da. Ishlamayapti. Ishlamayapti do'stlar. Ishlamayapti do'stlar. Mana kallalachalar ham bor. Bu yerda nima qilish kerak edi? Adashmasam, yerto'la qurib ketish kerak edi. Mayli, teshib o'tirib keyin o'sha blokni topish qiyin bo'ladi. Doim o'ziga eshitamiz. Qayerga tushdi? Qayerga tushyapti bu? Mayli. Keyin yana ko'chaga chiqib ketadiganlar, bu yerda har xil xor. Mana shu yerda horror olish kerak. Uyda yolg'iz kinosidagi nimaga o'xshab ekan? Yomon o'xshaydi. Ma, mol. Eshitdik. Oscar deb o'rtog'ida bu. Mayli do'stlar, agar eshiklardan chiqmasa 10 ta obunachi и сразу obunachimga berib yuboraman mana shu. Agar 10 ta obunachi kelsa. Давай endi. Jika like bosib obuna bo'lib qo'yamiz.